اللهم صل وسلم وبارك عليه، اللهم صل وسلم وبارك عليه، اللهم صل وسلم وبارك عليه. أما بعد، محترم أهل الإسلام أهل الإيمان، عزيز المؤمن مسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوش geldiler. Allah ki hamd bo'lsin. Yaratgan Robbimizga shukronalarimiz bo'lsin. Sizga bizga nasib bo'layotgan Hazrati janobni sarvari olamni tug'ilgan ayyomlari, tug'ilgan oylarni bir juma tonglari barchamiz tahoratlar olib yuvinib, atirlar sepib Allohim taborak va taoloning baytiga qadam bosib keldik. Allohi taborak va taolo bosgan qadamlarimizga ajr bersin. Bosgan qadamlarimizdan gunohlarimizni o'chirsin. Muhtaram azizlar, butun olamni kuzatayotgan bo'lsangiz, yurtimizdagi tinchlik, xotirjamlikni, yurtimizda bo'layotgan o'zgarishlar, yurtimizda bo'layotgan yangilanishlar, qurilishlar buni albatta qadrini, albatta qiymatini, albatta buni miqdorini bilishimiz kerak bo'ladi. Va birodarlar, dunyoda urushlar bo'lyapti. Millionlagan odamlar darbadar bo'lib qolgan. Katta-katta davlatlar bir-biriga yadroviy tahdid qilyapti. Bomba tashalmaydi, qoraka, bu vahma qilmang, bular siyosat qilyapti. Yo birodarlar, vahma qilayotganimiz yo'q. Buni inson qilgan, bir-biriga qo'llagan. Yaponiyada Hiroshima, Nagasaki degan joylarga tashagan bombani millionlagan odamlarni majruh qilgan, mayib qilgan, o'ldirgan. Aytmoqchimizki, Allohim bizni yurtimizga bergan va boshqa mu'min musulmonlarni yurtiga bergan tinchligini bardavom etsin. Bizni yurtimizga bergan va boshqa mu'min musulmonni yurtiga bergan ne'matlarni ziyoda etsin. Ha azizlar, ne'matlarni ziyoda etsin. Nafas olmoqni o'zi ne'mat ekan-ku, nafas chiqarmoqni o'zi ne'mat ekan-ku, nafas olmoqni o'zi ne'mat ekan-ku, chiqarmoqni o'zi ne'mat ekan-ku. Allohim taborak va taolo buni ziyoda etsin. Soniyan Hazrat payg'ambarimizga, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga durud va salovat va salomlarimiz bo'lsin. Muhtaram azizlar, bugun inshaalloh oz qorlarimiz ham yetib kelishadi. Mavludi Sharifdan bir mabhas o'qiladi tabarrukan inshaalloh. Shu mavlud haqida ikki og'iz so'z. Mana qo'limizda shu Imom Muhammad Jafar al-Birzanji hazratlarini o'sha mashhur mavlud kitoblari. Ko'rib turibsiz, kitob buni kitob ham deyish qiyin, juda kichkina bir broshura desa to'g'ri bo'ladi. Endi ruscha qilib aytganda manufaktura deydi. Kichkina asarlar. Muhtaram azizlar, Hazrat Imom Muhammad Jafar al-Birzanji 1716 yilda tug'ilgan ekanlar. Madinai Munavvarada tug'ilgan ekanlar. To'la ismlari Hazrat al-Imom as-Sayyid Ja'far ibn Muhammad ibn Abdul Karim ibn Muhammad Abdul Rasul al-Birzanji المدني الحسني الشافعي mana shu الحسني الشافعي degan joylarini mana tabaqotlarda yozibdi. Albatta bu ismlarni hammasini tarixi bor. Hazrat Imom Muhammad Jafar al-Birzanji 1716 yilda Madinai Munavvarada tavallud topgan bo'lsalar, aynan Madinai Munavvarada Hazrati Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shaharlarida 1764 yilda vafot bo'lganlar. Ja uzoq yashamagan bu kishi. 1716, 1764. Bu odam katta olim. Avvaliga Hamadonda o'qigan ekanlar. Eronda, hozirgi Eron, Hamadon. Keyinchalik Istanbulda o'qigan ekanlar. Keyinchalik Qohirada o'qigan ekanlar. Keyinchalik Kufada o'qigan ekanlar. Keyin kelib Madinai Munavvarada hadisdan dars aytgan ekanlar. Manoqiblarda aytganki, tarixlarda
Bu kişi muarrih alim ekanlar, tarixni puxta bilar ekanlar. İkinciden bu kişi mutakallim alim ekanlar, e'tiqodni yaxshi bilar ekanlar. Uchinchidan bu kişi mufaqqih ekanlar. Mufaqqih isimlarini eshitib turgan bo'lsangiz, ash-shofi'iyyu degan so'z o'tyapti. Bu kişi Shofi'iy mazhabini vakilidir. Shofi'iy mazhabini olimidir. Domla, shuncha Hanafiy mazhabi turib, shuncha alloma turib, Shofi'iy mazhabini ulamosini kitobini o'qiymizmi? Javobni eshiting. Mana birodarlar, mana shu yerda mazhab nima degan savolga ochiq oydin javobni olasiz. Va birodarlar, Shofi'iy mazhabi, Hanbali mazhabi, Maliki mazhabi, Hanafiy mazhabi bir-birini ajratgan emas tarixda. Sen bu mazhabdasan, sen bu mazhabdasan degan emas, bu bir ikincisi. İmam Muhammad Jafar al-Barzanjiyni nomalarini o'qishimizni sababi al-Barzanjiyyu degan so'z o'tyapti bu kishini tarixlarda. Al-Barzanjiy degani to'n kiygan degani ekan. Hazreti Rasulullah sallallohu alayhi vasallamdan bu kishi tushlarda to'n kiyganlarini 18 avliyo kuzatgan ekan bir kechada. Tasavvur qiling, 18 avliyoni tushiga kirgan ekan. Imom Muhammad Jafar al-Barzanjiy payg'ambarimizdan to'n kiyganlari. Undan tashqari Imom Muhammad Jafar al-Barzanjiyni yozgan bu asarlari ilmiy haqiqatlardir. Buning ichida didiyosi yo'q. Aliga didiyo narsalari bo'ladi. Aliga hayratlanar narsalar bu unaqa emas. Buning ichida ilmiy haqiqatlar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam haqlaridagi ma'lumotlar. Inshaalloh mana shu ulug' ma'lumotlardan bugun o'qib beriladi. Hozircha ulamolarimiz tomonidan sizga bizga yuborilgan ehtiromga loyiq zotlar mavzusida davom etamiz inshaalloh. Muhtaram jamoat, onamizda shunday zotlar borki, ularning yaxshiligini har qancha mukofot bilan qaytarib bo'lmaydi. Ustozlar, o'qituvchilar va murabbiylar va shunday ehtiromga loyiq insonlardir. Ro'parangizda o'tirgan domla ham maktabda o'qigan birodarlar. Tafsirni o'qish uchun, Qur'onni o'qish uchun, ma'noni tushunish uchun bu grammatikani yaxshi bilish kerak. Ona tili adabiyotni puxta bilish kerak. Bu narsalarni anglash uchun tarixni, jug'rofiyani yaxshi bilish kerak. Voy birodarlar, bu narsalarni hammasini bizga ustozlar o'rgatgan, murabbiylar o'rgatgan. Mana u alif, mana u b deb boshidan sizga bizga o'xshab biz ham ta'lim olganmiz. Demak, hammamiz uchun ustozlar azizdir. Dinimiz ham odamlar orasiga yaxshilik urug'larini sochuvchi ustoz va muallimlarga har ikki dunyoda yuqori martabalarni va'da etgan. Odamlar yaratilibdiki, payg'ambarlar va xalq o'rtasida ustoz-shogirdlik aloqalari mavjud. Ya tushimizga kirdimi bizga ilm? Tushimizda o'rgandikmi? Ustozlar o'rgatmadimi? Ularni bag'rini kengligini qarang. Ularni sabrini, kattaligini qarang. Bizni injiqligimizga, bizni bolaligimizga chidab bizga o'rgatdi-yu shular. Zero birinchi yaratilgan inson odam alayhi salatu vassalom payg'ambar bo'ldilar. Alloh taboraka va taolo u zotga hamma narsani ismini, mohiyatini bildirdi. Alloh taboraka va taolo bu haqida oyatida oyat ma'nosini o'qiyman. Surah Baqara 31 oyat. Alloh taboraka va taolo odamga barcha yaratilgan va yaratilajak narsalarga tegishli nomlarni o'rgatdi. Ana shu yerda Alloh taboraka va taolo hazrati otamiz odam alayhi salomni yaratib farishtalarga ko'rsatdi. Bu yog'ini Mirqotil Mafotihdan eshiting. Mulolil Qori Mirqotil Mafotihda Mishkot Masobihni, ya'ni Mishkot Sharifni sharhi bu kitob. Shunda shunaqa ma'lumotlarni keltirganlar. Hazrati otamiz odam alayhi salatu va salomni Alloh yaratib jamoatda bo'lgan bir jamoa,
bir firqa farishtalarga salom ber dedi. Endi yaralgan odam alayhi salatu vasalam haligi farishtalarga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh dedilar. Farishtalar qotib qoldi. Shunda farishtalardan javob bo'ldi. Va alaykumus salam va rahmatullohi va barakotuh. Allohdan nido bo'ldiki, ey odam, siz bergan salom sizdan to qiyomatgacha kelguvchi farzandlaringizni insoniyatning salomidir. Siz farishtalardan eshitgan javob siz insoniyatni qiyomatgacha bo'ladigan javobidir. O'shandan buyon salom berish sunnat bo'ldi. Alik olish vojib bo'ldi. Qiziq joylar. Alloh taborak va taolo farishtalarga mana bu narsalarni ayting menga dedi. Shunda farishtalar: "Ey Allohim, biz sen o'rgatgan narsani bilamiz, qolgan narsani biz bilmaymiz." Hazrati Odam alayhi salatu vasalamga: "Ey Odam, siz ayting." Hazrati Odam alayhi salatu vasalam Alloh taborak va taoloning ismini hammasini aytib berdilar. Kelajak payg'ambarlarni ismlarini aytib berdilar. Farishtalar qotib qoldi. Mana shu yerda nega Odam alayhi salatu vasalamga farishtalar sajda etdi degan joyiga javob mana shu. Hazrati Odam alayhi salatu vasalamdagi bilim, Hazrati Odam alayhi salatu vasalamdagi ilm farishtalarni sajda etishga majbur etdi. Betdagi sajda ilohiy ilohiyatga, Alloh taborak va taologa qilinadigan sajda emas edi. Buni otini ta'zim der edilar. Ta'zim. Lekin shayton alayhilana iblis aytdiki, "Yo" dedi, "men bunga sajda etmayman, men bunga ta'zim qilmayman. Ya'ni men buni ulug' sanamayman. Ulug' sanamayman. Men o'zim olovdan yaralgan bo'lsam, bu balchiqdan, loydan yaralgan bo'lsa, o'shandan buyon birovni tan olmaslik shaytonning ishi bo'ldi." Mu'minlar, musulmonlar bir narsani haqiqatini darrov tan oladilar. Lekin munofiqlar, kofirlar darrov e'tiroz qiladilar. Mana shu shaytondan qolgan odat bo'ldi. Alloh taborak va taolo odamga kiritiladigan aqlni yaratdi va dedi: "Ey aql, men kimman, sen kim?" Aql dedi: "Ey Robbim, sen meni yaratgan Robbimsan, ilohimsan. Men bandangman, aqlman" dedi. Alloh taborak va taolo aqlni ulug'ladi va odamga joylashtirdi. Nafsni yaratdi. Dediki Alloh taborak va taolo: "Ey nafs, sen kimsan, men kimman?" Nafs aytdi: "Ey Alloh, bu san Allohsan, men bu bandang nafsman" dedi. "Rabbimsan" demadi. O'zi g'ozi yaralgan o'zi. Yo'q edi o'zi badbaxt. Nafs: "Bu sansan, bu manman" dedi. Alloh taborak va taolo uni azobga tashladi. Azobdan chiqqandan keyin dedi: "Ey nafs, sen kimsan, men kimman?" "Sen Robbim ekansan, men bandang ekanman" dedi. O'shandan buyon kalta yegandan keyin nafsni aqli kiradigan bo'ldi. Ajab, o'zini bosar tusarni bilmaydigan odam kalta yegandan keyin yaxshi bo'lib qoladi. O'shandan qolgan ekan. Xullas, birodarlar, ustozlik, shogirdlik, ta'lim berishlik, ta'lim olishlik Hazrati Odam alayhi salomdan, farishtalardan kelayotgan sunnatlar ekan. Mana nima uchun ustozlar ulug'lanadi. Payg'ambarimiz alayhi salatu va salom ham insoniyatga jo'natilgan ulug' muallim edilar. Payg'ambarimiz nimani o'rgatdilar? Payg'ambarimiz ilm o'rgatdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam insoniyatning muallimi edilar. U
U zot alayhi salatu va salom qiyomatgacha insoniyatga din, diyonat, yaxshilik va chiroylik xulqlarni o'rgatuvchi bo'lib keldilar. Alloh taborak va taolo bu haqida oyatida shundoq degan oyatni mazmunini o'qiyman. Alloh o'z ichlaridan Allohning oyatlarini o'qib beradigan, ularni shirk va gunohlardan musaffo qiladigan hamda ularga kitob va hikmatlarni ta'lim beradigan payg'ambarni yuborishi bilan mu'minlarga in'om etdi. Ular esa bundan oldin aniq gumrohlikda edilar. Alloh taborak va taolo payg'ambarlarimizni o'zimizni ichimizdan chiqishni iroda etdi. Tasavvur qiling, payg'ambarlar farishtalardan bo'lsa nima bo'lardi? Tasavvur qiling. Ha, endi bu farishtada bu. Ha, buni nafsi yo'q buni. Ha, bu albatta to'g'ri ishlarni qiladi endi bu. Yo. Alloh taborak va taolo payg'ambarlarimizni Hazreti otamiz Odam alayhi salatu va salomni naslidan bo'lishni iroda etdi. Ya'ni payg'ambarlarimizni badani bilan bizni badanimiz bir xil. Payg'ambarlarimizni nafsi bilan bizni nafsimiz bir xil. Payg'ambarlarimizni iymoni bilan bizni iymonimiz bir xil. Lekin ularning iymoni quvvatlikdir. Ularning iymoni nurlikdir. Farq shetda. Alloh taborak va taolo payg'ambarlarni yuborib, insoniyatning ichidagi eng muhim odoblarni o'rgatdi. Ota nima, ona nima, aka-uka nima, opa-singil nima, xalq, el nima, kattani hurmati nima, kichikni izzati nima? Mana shu narsalarni payg'ambarlarimiz ta'lim berishdi. Hadisi sharifda shunday marhamat etiladi. Innama bu'istu li utammima makarim al-akhloqi. Men yer yuziga xulq egalarini jannatga yetaklagani keldim. Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, men yer yuziga payg'ambar bo'lib xulq egalarini, odob egalarini jannatga yetaklagani keldim. E'tibor bering. Xulq egalarini, odob egalarini. Beodoblar, beodoblarga payg'ambarni foydasi yo'q degani. Odobsizga payg'ambarni foydasi yo'q. U odobsiz u, xulqsiz u. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xulqlangan insonlarni jannatga yetaklagani keldim. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ham muallim qilib yuborilganliklarini o'zlari ochiq-oydin bayon etganlar. Alloh taborak va taolo meni qiynovchi va qiynalishtiruvchi qilib emas, balki muallim va osonlashtiruvchi qilib yubordi. Dinimizni qarab tursangiz, hammasi oson. Dinimizni qarab tursangiz, hammasi fitratda. Odamga yoqimlik. Namozni qarang. Namozda insonni qoyim turishi, insonni ruku etishi, insonni sajda etishi, insonni qadada o'tirishi hammasi tabiatimizga to'g'ri keladi. Tasavvur qiling. Oyog'imizni osmondan qilib 2 soat turasan desa nima qilardik? Bandalar, oyog'ingizni tepaga ko'tarib 2 soat turasizlar, boshingiz yerda bo'lib. Qiynalib qolmasmidik? Ibodatlarni qarang. Hammasi insonning fitratida, insonning tabiatiga mos va xosdir. Hurmatli jamoat. Payg'ambarlardan keyin ularning merosxo'rlari olimi, ulamolar ummat uchun muallimdir. Ulamolar haqida gap ketyapti. Payg'ambarlarimiz nima o'tib ketdi, bo'ldi, yo'l o'lding, o'shdingmi? Yo'q. Ularni davomchilari bor, olimlar, ulamolar bor. Ular islom kelganidan hozirgacha din nasihatdir degan shiorga amal qilib, xalqni yaxshilikka chaqirishadi, yomonlikdan qaytarishadi. Ulamolarning hurmat qilgan, ularni nasihatlarga quloq osgan va ular o'rgatgan ilmlarga amal qilgan kishilar ham kam bo'lmaydi. Yaxshi ham ulamo bor.
Yaxshi ham olim bor. Shu olimlar yo'llarimizni yoritib turadi. Agar olim ulamo bo'lmasa zulmatda qolamiz-ku. Bir-birimiz bilan jiqqamish bo'lamiz-ku. Ibodat nima, masjid nima, tartib nima, intizom nima, u narsalarni anglamaymiz-ku. Bizga ulamo o'rgatadi-ku. Endi bu yerda ulamo deganda ilmiga amal qiluvchi zotlar haqida gap ketyapti. Qolganlari endi o'zini yo'li bilan endi. Fazlul olimi alal obidi ka fazli ala adnakum. Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam olimlarning maqomini tushuntirib beryaptilar. Oddiy odam bilan olim odamni farqi xuddi men bilan sizni farqingiz kabidir. Hay hay hay. Rasulullohning gaplarida mubolag'a yo'q. Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamda oshirvarish yo'q. Aytayaptilarki, siz bilan meni farqim kabidir. Demak, olimlar ilmlarga amal qilib payg'ambarlarimizni o'rnida bo'lishar ekan. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu nasabi ulug' bo'lishlarga qaramay, o'zidan yoshi ulug' sahobiy Zayd ibn Sobit radhiyallohu anhu ni ulovlarini tizginini ushlab otgan minishlarida yordam berib yuborardilar va bundoq degan edilar. Ulamolarga shunday xizmat qilishga buyurilganmiz. Agar shogird ulug'lik sifati yetmay turib, undan faxrlanib kibrlansa johildir. Zero ilm, hikmat mo'min kishining yo'qotgan narsasidir. Qachon topsa, uni olishga haqlik. Abdulloh ibn Abbos ibn Abdul Muttolib payg'ambarimizni amakilarini katta o'g'illari bo'ladi. Bu kishining ukalari Qusam ibn Abbos ibn Abdul Muttolib Samarqandda yotgan shohizinda bor-ku, Abdulloh ibn Abbos ukalari bo'ladi. Shundoq ulug' olim Zayd ibn Sobitni tuyalarini yetaklab, tuyalarga chiqishga, otga chiqishga yordam berib aytar ekanlar. Olimlarni hurmatlashga buyurilganmiz. Olimlarni e'zozlashga buyurilganmiz. Ulamo aytadi. Nasli toza, sifati ulug'. Tegi zotilik insonni qayerdan bilasan desa, olimlarga, ulamolarga xizmatidan degan. Iye, Abdulloh ibn Abbos o'zlari payg'ambar zoda bo'lsalar aytmaydilarmi? Iya, men payg'ambar zoda bo'lsam, sen kimsan demaydilarmi? Yo'q. Zayd ibn Sobit ilmlik, yoshlari katta odam edi. Shu kishini xizmatlarini qilgan ekanlar. Hazrati Sofo Allayor alayhi rahma Sabotil Ojizin kitoblarida shundoq aytadilar. Agar olim so'zin xo'p tutsa omil ani omi dema de mardi komil udur johil bilib murshid o'zini quloqqa olmay olim so'zini. Olim kim desa olimni gapiga kirib mahkam ilmni tutgan odamni omidi bo'lmas ekan. U olim ekan. Olimni gapini mahkam ushlab, o'shani qilgan odam olim ekan. Yo'q, meni o'zim shundoqman degan u johil ekan, qancha ilmi bo'lsa ham. Qarab turing birodarlar. Ilmli odamni ilm yengib qo'yadi. Ilmli odamni ilm yengib qo'yadi. Hamma olimlarga qarang, hammasi g'amgin yuradi. Hamma johillarga qarang, hammasi irshayib tirjayib yuradi. Katta ustozlar hech ham kulmasdi. Biz yoshligimizda maynavatchilikni payda edik. Bir maynavatchilik bo'lsa, bir kulgilik ishlar bo'lsa, shuni qidirardik. Ular esa kulmasdi. Endi tushundik. Dunyoda o'zi kulgilik narsa yo'q ekan-ku. Dunyo o'zi g'am anduqdan iborat ekan-ku. Mana olim nega kulmaydi?
Hazreti Ebu Hanife rahmetullahi aleyh. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyhini çayan çaktı. Çayan çakıldı. Hazreti Ebu Hanife şagirdlerine üşleyler çayanlı dediler. Çayanlı üşleş oldu, ölüp kaldı çayan. Ya ustaz, çayan ölüp kaldı, sizi çakken çayan ölüp kaldı. Elhamdülillah dediler. İyi, ustaz, sizi çayan çaktı, ölüp kaldı. Nemezge elhamdülillah. Braderler, Peygamberimizden eşitken hadisinin manası şu idi ki, alimlerinin kanı aynaydı. Kanı alimlerini aynab getirdi. Aynab geçişinin sebebi, kub sıkılıp, kub oylagenden kanı zaharlanıp getirirken, onu çakkan çayan oylarken. Elhamdülillah deyişlerinin sebebi şu iken. Braderler, nega alimler külelmeydi? Nega alimler hengeme külelmeydi? Onu agen ilmi uzunu egip koyadı. Hâlegen izi karayın. Hâlegen alimin izini, hâlegen ilim egesini koruyun. Hammesi mayus. Hammesi gamgin. Faydalı bilimlerini halka elbette alimler, ustaz ve muallimler yetkizedi. Bu hakkında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Afdalu sadakati en yeteallemel mer'ul muslimu ilmen thumme yuallimuhu ekhahul muslim." Hay hay hay. Sadakanın en afzali Müslüman kişi bir ilimini örgenip son onu Müslüman biraderge örgetişidir. Kıyamette sahih zatlar cennetke teklif etilerekken, cennetke kiri sahih zatlar eçerekken, yok, oğlum kırsın bizden aldın. Oğlum zatlar, sahihlerge. O braderler, sizlerini meblağilerge biz ilim organımız, sizi meblağizi evazge ilim organımız. Şunun için cennetke sizler kırışke layıksız. Dese oğlum, şunda sahiler aytışarken. Ey ulema, ey alim zat, ey ustaz. Şunu sevabı, şunaki ekelligini sizden örgengenmiz. Şunun için siz kirin cennetke derken. Biz katten bilerdik. Alimlerge hizmet kısa sevap buluşunu. Alimlerge hizmet kısa cennetke kirişini hayırdan bilerdik. Ustaz sizden örgengenmiz biz. Şunun için siz cennetke kirin. Aytmoqchi. Bir cennetke evvel kirgen adam bilen keyin kirguvchi adamın ortasındaki farkı yarım kun bo'larekan. Yarım kun. Bu dünyadan 50 bin yıl ötken de cennet bilen dozoqdan bir kecha kunduz ötken bo'larekan. Cennet bilen dozoqni bir sotkası bu dünyanın 50 bin yiliga teng ekan. Birinci cennetke kiradigan adam bilen ikinci cennetke kiradigan adamın farkı yarım kun ekan. Siz aldın kirin. Muhteremezler. Bana şunda ulemalar, şunda alimler, şunda bir dehalar yurtimizde köp ötken. Aytmoqchi bugün 27 sentyabr bo'lsa, ertaga Fozil Qorakam rahmatlining ötken kunlari 28 sentyabr. O'sha kuni ham shanba kuni idi. 2009 yili idi. Hazrat ustoz Ramadan'da 28. günü öttüler. İmam Bukhari hem 28. günü ötkenler. Polat Qorakam hem 28. günü ötkenler. Hazreti Ustaz rahmetliğini taziyelerinin 3. günü hayt günü bugün. O kişi meleşette yatıptı. Hazreti Ustaz Ubaydullah Uvatıpşette yatıptılar. Katta oğlumudu. Zabardast oğlumudu. İlimini yakşı biledigen zat idi. Ular hem şeyde yatıptı. Ve braderler, yurtimizde alimler, ulemalar hobam çıkkan, kobam çıkkan. Şimdi, geldim hemen.
Muhtaram azizlar, hozir mavzuni shu joyga yetganda Mavludi Sharifni boshlashga to'g'ri keladi. Endi hammani dardini biz aytolmaymiz, hammani dardini biz bilmaymiz, tushunmaymiz. Hammani qilgan ihsoni esimizda yo'q. Lekin Alloh taboraka va taoloni esidan chiqmaydi odamlarni qilgan ihsoni. Alloh taboraka va taoloni esidan chiqmaydi bandalarini mushkullari. Inshaalloh hammalarini to'plab turib, hozir Mavludi Sharifni ketida duo qilgan bo'lamiz. Allohim duolarimizni ijobat qilgin. Allohim mushkullarimizni oson qilgin. Hojatlarimizni ravo qilgin. Mana shunaqangi ulug' kunlarda, mana shunaqangi ulug' oylarda, mana ustozlarimizni bayrami 1-oktyabrga ustozlarimizni bayrami. Bizga ta'lim bergan, bizga ilm bergan, bizga kasb-hunar o'rgatgan zotlarni barchalarini Allohim rahmat etgin, mag'firat etgin. Tirik yurganlarning umrlari uzun bo'lsin, tani jonlari sog' bo'lsin. Mana shu kamtar ustozlar sabab barchamiz ilmni tushundik. Mana shu kamtar ustozlar sabab o'zimiz ilm oldik. Mana shu kamtar ustozlarimizning sababidan o'zimiz ustoz bo'ldik. Allohim ustozlarimizning umri uzun, tani joni sog' bo'lsin. Inshaalloh Mavludi Sharifni o'qishga kirishamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه أبتدئ الإملاء باسم الذات العليا مستدرا فيض البركات على ما أنا له وأولى وأثني بحمد موارده سائغة هنية ممتطئا من الشكر الجميل مطايا وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المتنقل في الغرر الكريمة وجباه وأستمنح الله تعالى رضوانا يخص العطرة الطاهرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه وأستجديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية
وحفظا من الغواية في الخطط الخطاء وخطا وأنشر من قصة المولد الشريف موارد نبوي برودا حسانا عبقريا ناظما من النسب الشريف عقدا تحلى المسامع بحلا واستعينوا بحول الله تعالى وقوته قويا فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله أطر اللهم قبره الكريم بعرف شزي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وبعد فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب واسمه شيبة الحمد ابن هاشم واسمه عمرو ابن عبد مناف واسمه المغيرة ابن قصي واسمه مجمع سمي بقصي لتقاسيه في بلاد القضاعة القضية قضاعة القصية إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحما حما ابن كلاب واسمه حكيم ابن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر واسمه قريش وإليه تنسب البطون القرشية وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضاه ابن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية وسمع في صلبه النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ذكر الله وتعالى ولباه ابن مضر بن زار ابن معد بن عدنان وهذا سلك نظمت ثراه إذه بنان السنة السنية ورفعه إلى الخليل إبراهيم عليه السلام أمسك عنه الشار وأباه وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه فأعظم به من عقد تألقت كواكبه الدرية وكيف لا وسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى أطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه نسب تحسب العلاء بحلاء قلدتها نجومها الجوزاء حبذ عقد صودة وفخار أنت فيه اليتيمة العسماء وأكبر
رم به من نسب طهر الله تعالى من صفاح الجاهل. أورد الزيل العراقي في مورده الهني وروى حفظ الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد صون الإسم تركوا الصفاح فلم يصبهم عار من آدم أبيه وأمه سرات سرى نور النبوة في أسارير غررهم البهية وبدر بدره في جبين جدي عبد المطلب وابنه عبد الله. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا أجمل الأنبياء يا أكمل الأصفياء يا خاتم الرسل ما أحلاك في قلبي يا ذا الذي نسخات الأكوان فيك مطوية عطية أزلية يا ذا الذي نسخات الأكوان فيك مطوية عطية أزلية. أنت الذي أعطيت شفاعة الوفية والخلق حينئذ يلتمسون أنبياء ثم يقال للأنام قد نلتم الأمنية ألا قصدوا محمدا باب الإله العالية آياته الشافية وهو المعد لها وذو الثناء الوافية ثم ينادي ساجدا يا رب جد راضيا ينادى اشفع يا حبيب يا صفوة الأصفياء وسأل تعطى ما تروم ولا تزع عاصيا يا صفوة الأصفياء صلوا على من علا عنا العنا محيا هذا حبيب الغدا عنا العنا محيا يا رب عليه
زاكيا واختم لنا ختام مسك يا مجيب يا مجيب الداعية بالأسرار الذاتية واختم لنا ختام مسك يا مجيب يا مجيب الداعية بالأسرار الذاتية. اللهم يا باسط اليدين بالعطية يا من إذا رفعت إلي كف العبد كفاه يا من نزه في ذاتي وصفاته الأحدية عن أن يكون له فيها نظائر وأشباه ويا من تفرد بالبقاء والقدم والأذلية يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه يا الله Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ni dünyalarga rahmeten lil alemin kılıp yubergen, yubergen zat. Peygamberimiz Resulullah'ke büyük Kur'an'ı nazil etken zat. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ge gari herade ikrad egen zat. Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ni dünyalarga rahmet kılıp yubergen zat. Günahlarımızı keçirgin. Allah'ım mağfiret etkin. Analarımız, atalarımızını mağfiret etkin. Üstazlarımızını mağfiret etkin. Halkımızını mağfiret etkin. Kettelerimizini, kiçiklerimizini mağfiret etkin. Erkeklerimiz, ayollarımızını mağfiret etkin. Balalarımız, kadırdağlarımızını mağfiret etkin. Allah'ım müşküllerimizi asan etkin, hacatlarımızı reva etkin, dertlerimizge devalar birgin, rençlerimizge şifalar birgin. Kançem olmun Osmanlarga karab yata diye şifa istem. Allah'ım bercelerge şifayı kamil birgin. Kança adam karzdar bu hicalete, Allah'ım uzun karzlarge necat birgin. Kança adam birbirinden ümit vara, Allah'ım müşküllerini asan etkin. Allah'ım beytinge hizmet kılıyetken müminlerden, müminatlerden hizmetlerini kabul etkin. Kança adam meblağ verdi ya, kança adam hizmet kılıyepti ya, kança adam bunge yardan beri yaptı, kança adam dua kılıyep. Allah'ım bunu bizden kabul etkin. Allah'ım yurtumuzga bergen tinçliğini berdevam etkin. Hazreti Cenab'ını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hürmetlerden, yurtimizni semavi yu, aradi yu, belalardan esregin. Hazret Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hürmetlerden, yurtimizdeki tinçlikni, nametlerini berdevam etkin. Allah'ım, bir gün kazı olsan, perişteler saval cevap getartseler, mahşerde hemmeni toplesen, Hazreti Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaatlerden nasip etkin. Ya Resulallah, ben hem sizi ümmetizdim. Ya Resulallah, ben hem sizi hadisleriniz yad alardım. Ya Resulallah, namlarınız eytilse selamlar eyterdim. Şefaat kılın degen bakını berçemizge nasip etkin. Onalarımız, atalarımızge nasip etkin. Mu'minlerimizge, mu'minatlerge nasip etkin. Bu içimizdeki kettelerimizni, kiçiklerimizni esregin. Erkeklerimizni, ayollarımızni esregin. Ey Allah'ım, bizge dünyanın yakşiliklerini vergin. Ahiretini, yakşiliklerini vergin. Kıyametinin azabıdan sahlegin. Hazreti Üstazlar, ne haklerde gepler buldu. Allah'ım, hammelerini mağfiret digin. Hazreti Şeyh Muhammed, Sadu Muhammed Yusuf Hazretleri.
Ziyauddin Han Eşan Babahan Hazretleri, Şevsizdin Han Eşan Babahan Hazretleri, Hazreti Abdurraşid Karekem Rahmelli, ötüp gitken hem Hazreti Osman Han Alimov Hazret, bütün ötken ustazlar Fazıl Karekem Rahmellik, Polat Karekem Rahmellik, Peyz Rahman Karekem Rahmellik, Ustaz Ubeydullah Uvatıb Rahmellik, hence alimler ötken Allah'ın berçelerini mağfiret etkin, rahmet etkin. Yine yıllar, yine zamanlar, yine mevlut anlarına Allah'ım tinçlik bilen, hatırcemlik bilen, sehetlik, selametlik bilen, dili beygamlik bilen, bağrı bütünlik bilen yetkezgin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, el-eman min zevalil iman ve min şurur ahiretiz zaman ve ya daimel ma'ruf ve ya kadimel ihsan ve ya hadi'a'il mudillin İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ihdinas sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâlin ve sallallahumme ala seyyidina ve mevlana Muhammedin bi fadlike ve keramik bi rahmetike ya Rabbi. O hizmet kigen qarilerimiz bana çırali kılıp mevludu şerifler, beytler okup verdiler. Kanca mescidimizde hizmet kıptırken ökelerimiz var. Bu tazeleşte yardım veriyken apesingillerimiz var. Bana bu şerillilerini ap gelip Hazreti Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in büyük mevludu şeriflerinden şu hediye kılıp ap gitti braderlerimiz. İşlerine, rivaç, kesim kadılarına berekat verirken. Braderler, Türkiye'de bir mu'mine bir keneyimiz, Ranahan keneyimiz. Rızkıvay Atan'ın kızları, yine Bahtiyar Han braderimin ayolları, yine bir kança mu'minimiz Hüsnü Dinekem giler. Allah'ım dertlerine deva vergin, rençlerine şifa vergin. Kança adamlar umut kigen, iltimas kigen, Allah'ım hemmelerini, iltimaslarını, ilticalarını özün icabet kigen. Yine illeri, yine zamanlarına inşallah mevlut küllerine bir gelide yeteylik. Ve sallallahumme ala seyyidina ve mevlana Muhammedin bi fadlike ve keramik bir braderler, eteyden şu ahri ak koyduk ki devletimiz kettelerini dua koyduk, amin. Ve braderler, hem menersege bir nerse sebep. Menersi tinçlikke, hatırcemlikke devletli ketteleri sebep. Allah'ım imanlarını berdevam etkin. İnsaflarını berdevam etkin. Hazreti Müftiyimiz başlık bütün vezirler, vatanımızın himayetçileri, işçi hizmetçileri, hemmelerini panahinde esrep, uzun hidayetine başlap koygun. Ve sallallahumme ala seyyidina ve mevlana Muhammedin bi fadlike ve keramike bi rahmetike. Selamu aleyküm.